Assalamu alaikum kadirli aziz tilyoshlar. Zebin Shahmedovaman, psixolog, psixoterapevtman. Mana shu qanoat kunlarida bola tarbiyasi bilan shug'ullanayotgan qadrli ota-onalarimizga bir juda yaxshi tuhfamiz bor. Ya'ni farzandingizni fikrlash qobiliyatini, mantiqan fikrlashini, aqliy doirasi kuchli bo'lishini Yani onun üstüge hatıralarını cüda müstahkem buluşunu haklısız. Uzbekinin her bir atanası öz farzandını. İlimge layakadli, kasbi bor, özünü üstüde işleydigan akıl insan buluşunu albatta haklıydı. Şunun için siz azizlerimge, bana şunca buyoq orqali Bolangizni fikrlash qobiliyatini rivojlantirish mashqlar to'plamini shakllantirdik. Mana bolalarni miya yarim sharlarini mos kelishi, miyaning yarim sharlarini o'sishini ta'minlash uchun farzandingizga qanday turib mahsulot berishingiz kerak? Mashqlar to'plamini, vazifalarini berishingiz kerak. Shunda uning ko'z ko'rishi aqlan eshitishi, tushunishi qo'l orqali ijod qilishni boshlaydi. Ijod qilish uchun bola mana shu kitobni ochib, bu unga bir vazifa ekanligini xohlaydi va siz bilan birgalikda ota-ona bilan birgalikda mashg'ulotlar boshlab yuboriladi. Farzandingizni Mana shu joyda ranglar qaysi rangdan foydalanishni xohlaydi? Qaysi ranglarning jilosi bilan dunyoni ko'rishni xohlaydi? Ana shu fikrlash doirasini o'stirishni boshlaysiz. Bu psixologiyada art terapiya deb atalib, ya'ni bolangizni fikrlash qobiliyatini, xotira qobiliyatini rang tasvir yo'li bilan mana shu qo'llarini uchidagi joylashgan nerv tizimini ishlatish yo'li bilan rivojlantirishga qadam qo'yamiz. Hurmatli aziz ota-onalar, farzandingizni xotirasini hurmatli aziz ota-onalar, farzandingizni qanaqa qobiliyati bor ekanligini ham ertaklar bilan bolangizga berilgan mashqlar bilan, savollar bilan o'stirar ekansiz, intellekti, mantiqiy fikrlashi o'sadi. Va biz bolalarga mana shu mantiqiy fikrlash uchun bolada pul munosabatini shakllantirish. Pul nima u? Qayerda qanday ishlatish kerak? Qanday asrash kerak? Va undan qanaqa qilib foydalanish kerak degan savollarga mana shu ota-ona bilan birgalikda o'ylab, orzu qilib, keyin orzularni hikoyaga aylantirib, ularni bo'yab, o'zini esa nomlab, aqlni o'stirishni taklif qilamiz. Ayniqsa bu joyda mantiqiy fikrlash va mantiqiy fikrlashni bosqichlaridan foydalanishni o'rgatib o'taman. Bola miyasida dunyoni o'lchashni boshlaydi. Faqatgina sonlar, raqamlar bilan emas, yaxshi va yomonga, katta va kichkinaga, buyuk va kichikka miyasi rivojlanishni talab qiladi. Agar farzandingizga mahsulot bermasak, taklif bermasak, uning rivojlanishi orqada qolishi yoki qiynalishi mumkin. Shuning uchun siz qadrli ota-onalarga farzandingizni qo'lchalaridagi aqlini miyasi bilan birgalikda rivojlantirishni taklif etamiz. Bilasizmi, farzandingiz sakrayapti. Farzandingiz o'rtoqlari bilan o'ynagisi, suhbatlashgisi kelyapti. Farzandingiz maktabga tayyorlanishi kelyapti. U buyuk inson bo'lishni orzu qilyapti. Uning uchun esa siz ota-onalar farzandingiz bilan birgalikda
jamuljam bo'lib, uning diqqatini jamlab, farzandingiz bilan hurmatga loyiq. Ya'ni sen mening farzandimsan. Hurmatga loyiqsan. Ilmga loyiqsan deb ilmiy farzandingiz uchun atalgan kitoblarni taqdim qilishingizni, sovg'a qilishingizni so'rab qolaman. Bunda farzandni oldiga qo'ygan maqsadlar yuksaladi. Farzand aytaylik, xotirasi mustahkamlanishi kerakligini gap bilan emas, mashqlar bilan tushunishni boshlaydi. Biz aytamiz farzandimizga, nimaga yodingdan chiqib qoldi? Nimaga yodlay olmayapsan deb. Qachonki farzandimizga yodlashni o'rgata olmas ekanmiz, xotirasini qayoq qilib ishlatishni o'rgata olmas ekanmiz, farzand xotirasini to'g'rilashni, uni yuksaltirishni o'rgana olmaydi. Va bu yerda yana bitta taklifimiz bor. Siz aziz ota-onalarga bu taklifimiz o'sha faqatgina ko'z emas, eshitish xotirasini, musiqiy xotirani, matematik bilimlar xotirasini, so'zlab berish xotirasini bola bilan birgalikda ishlaymiz. Mana aytaylik. Mana farzandingizga dunyoni qanaqa ekanligini o'rgatyapsiz. Dunyo ranglarini o'rgatyapsiz. Dunyodagi munosabatlarni yorqinligini yoki qo'rqinchli joylarini o'rgatyapsiz va bular bilan birga bola rasm chizyapti. Hurmatli ota-onalar, sizlarga art-terapiya metodi, xotirani mustahkamlashning mnemonika usullari, mantiqiy fikrlashni oson yo'llarini o'rgatish vazifalari, pulni qanday asrash va undan xavfsiz foydalanish yo'llarini o'rgatish uchun bilim bermoqdamiz. Ayniqsa bizning bu loyihamizda psixologik treninglar qilib farzandni oilada ilm bilan birga internet orqali va qo'liga bir vazifalar berib rivojlantirishni birinchi o'ringa qo'yishni o'yladik. Bu kitoblar 4 yoshda 12 yoshgacha mo'ljallangan. Sizning farzandingizni aqliy qobiliyatlarini albatta o'stirib beradi. Kitob sotib olish yoki qanoat kunlarida bola tarbiyasi uchun maslahat olmoqchi bo'lsangiz, quyidagi internet manzilga murojaat qiling.